Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, hurmatli obunachilar. Biz Urganch shahar Xorazm baliqni yanında, Sholqon to'g'risida, Daritaning yanında olti qavatli domimizni beshinchi qavatida uch xona, salkam 90 kvadrat sotib chiqqan ekan. Bismillohi rohmanir rohim. Shuni birgalikda ko'rib chiqamiz. Kiraverish qismimiz, прихожий miz keng tushgan. Shunday bu yoqda bir katta xonamiz bor, bu yoqda ochiq balkonimiz bor, yonboshida katta спальный, 100% suv odam chiqib turibdi, aziz yurtdoshlar. Bu yonimizda oshxona. Gazlarimiz tushib turibdi. Bu yoqda санузел. Bu yoqda yana bir xonasi bor. Salkam 90 kvadrat, aziz yurtdoshlar. Bahasi 460 million so'm ekan. Kimda kim qiziqadigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarni chiqaverasizlar. Keyingi roliklarga sog' omon bo'linglar, ishlaymiz.